Bugün anası prezident divanı yapardı. Usta divanda mütexəssislərlə görüşüb geldi. Onlar yardım verəmiz deyibdi. Kız izi çıxarıb verəmiz deyibdilər. Bugün ha bugün neçə oldu yengilik şu, başka yengilik yok. Kim bilən uçraşkarlı ayolunuz divanda? Divanda prokuratura bölümü, onda bölümler var ekan. Sağlıklı saklaş bölümü, başka bölümler var ekan. Prokuratura degen bölümü yekirti çıktı bunu. Prokuratura bölümündekiler şimdi de böyle verişti. Nafasatlı işiden haberler var ki hem ulanı? Şu resmi ulan, o nümada internette görgen ekan. Yani okuyen haberlerini? Haberler okuyen ekan. Şundayı dedi. Haberi var ekan onu yani. Nega ruhiy shifoxonaga yuborilgani haqida hech qanaqa izoh berishmadimi? Yo'q, hech qanday izoh bermagan. Chiqarib beramiz debdi. Farzandlari uchun, nogiron bo'lib yotgan otasi uchun, siz shunday qarab turganingiz uchun chiqarib beramiz qizingizni debdi. Endi mana bosh prokuratura tarqatgan xabarda o'sha, demakki, Nafosat Alloshukurovani majburiy ruhiy davolash haqida qaror borligi aytilgan, lekin qancha muddatga yuborilgani aytilmagan. Bu qarorning nusxasi sizlarga berildimi biron kishiga? Ko'rdinglarmi? Qancha muddatga yuborilganini bilasizlarmi? Biron ma'lumotingiz bormi? Yo'q, u ma'lumotimiz yo'q. Umuman qizingizni, Nafosatning taqdiri borasida nima ma'lum sizlarga hozir? Hech narsa ma'lum emas, kiritmagan. Men o'zim borolmasam, kampirim borolmasa, uydagi o'g'illarimni kiritmagan yoniga. Qachon kiritishmagan? Undan keyin ham kiritmagan. Davlat nazarakani 2 militsiya tutib, orqasiga qo'lini qayirib, bog'lab ketgandan keyin uni ham ko'rsatmagan, qizimni ham ko'rsatmagan, kiritmagan. Ya'ni qizingizni, demak, ruhiy shifoxonada qanaqa holatda ushlab turilgani, qanaqa muolaja qilinayotgandan umuman xabaringiz yo'q. Xabarimiz yo'q. U hozir qaya holda ekanligini, u tirikmi, o'likmi, sog'lammi, nosog'lammi, uni bilmaymiz. Ma'lumot yo'q. Ma'lumot berishni so'rab bironta rasmiy idoraga murojaat qildinglarmi? Bizlar shu prezident devonidan boshqa idoraga murojaat qilmadik. Ma'lumot so'ramadik, yordam so'radik. Qizim ahvolini so'ramadik, biz yordam so'radik. Endi mana o'sha prokuraturaning xabarida, demakki, Nafosat Alloshukurova o'zini va atrofini, demakki, yaxshi nazorat qila olmagani uchun degan bir vaj keltiriladi-da, o'sha ruhiy shifoxonaga yotqizish haqidagi qarorda. Bironta muammosi bo'lganmi qizingizda ruhiy? Devondagi yigit ham so'ragan. U shunday avvaldan ham uchotda turarmidi, ruhiy kasalliklar bo'yicha, ruhiy kasallik bo'yicha deb so'ragan. U hech qayerda uchotda turmagan, u oldin kasal bo'lmagan unaqa. Ruhiy kasal bo'lmagan. Bizi urug'imizda yo'q ruhiy kasallar. Endi mana 10 sutkalik qamoq davomida, shu ma'muriy qamoq davomida, demak, ruhiyati yomonlashib kasal bo'lib qolgan bo'lishi mumkinmi? Nima deb o'ylaysiz? Ehtimol qayerdan, endi men bilmasam. Umuman o'sha 10 sutkalik qamoqda qizingizni boshdan nima o'tgani haqida biror narsa bilasizlarmi? Chunki, demak, xabarlar chiqqanida u o'zini militsiyada do'pposlanganini aytgan ekan. Do'pposlashganini aytgan. Do'pposlashgan bo'lsa do'pposlashgandir. Bizda xabarimiz yo'q. 2 marta telefon qildi boshqa nomerdan. U qorovulni nomeri bo'lsa kerak. Haligi kamerani saqlaydigan qorovulni nimasi bo'ladi-ku? Shu nomerdan 2 marta chiqqan, keyin chiqmagan. Xonasi so'ragan, qayerdasan, nima ish qilyapsan, shunday savollar bersa, menga savollar berish mumkin emas debdi. Keyin o'chirib qo'ygan telefonni. O'zi bilan ko'rishga harakat qilmadinglarmi o'sha 10 sutkalik qamoq payti? Biron kishi ko'rmadimi o'zini? Ko'rdi. Katta o'g'lim Tojimurod ko'rgan. Qanaqa holatda ko'rgan? Qanaqa ahvolda ko'rgan? Yo'q, uni ko'rmagan, izlagan, topa olmagan. Keyin bog'atga keladi degan so'zni eshitgan. Muddat tugagandan keyin bog'atga ketirib, o'sha yerdan yana boshqa mashinaga o'tkazib, jinnixonaga olib ketgan. Bular mashinasida jinnixonagacha orqasidan quvib borgan. Yetib borishganda, tiqishganda. Endi nima uchun qizingiz o'sha ruhiy shifoxonaga yuborildi va undan avval nima uchun, demak, 10 sutkalik qamoqqa mahkum qilindi deb o'ylaysiz? Ya'ni haqiqatan ham qonunni buzganmi? Meni qizim internet jurnalistikasi bilan shug'ullanib turardi. Nima deydi uni? Blogermi, qanaqa edi? Bloger, aha. Ha, o'sha blogerlik faoliyati bilan shug'ullanib turgan. Hali fuqarolar chaqirishgan, telefonni bo'lganda internetda uni raqami. Telefon qilib chaqirishgan, u borgan. Keyin o'sha internetga chiqargan ularning muammolarini. Uni qiladigan ishi shu bo'lgan. O'sha voqealarni yoritgan, odamlarni pullarini bermagan. O'shani yoritgan. Qaysi odamlarni pullarini? Kimni pulini bermagan? Urganchda Ashxobodskiy degan
mahallami ko'chami bo'lgan. Uylar buzilgan odamdan aytayapsiz, a? Ha, o'shalarda. O'shalar chiqargan, uni chaqirgan, borgan. Keyin ular o'shani nimaga chiqargan, internetga chiqargan, hamma ko'rgan. Endi mana o'sha muammolarni yoritish chog'ida o'sha mahalliy Xorazmning o'zidagi rasmiylar bilan, demak, amaldorlar bilan ham muloqot qilganmi qizingiz Nafosat? Demakki, ularni tomonini ham yoritganmi deylik, o'sha mana jurnalistika deyapsiz, blogerlik qilgan deyapsiz. Bular bilan muloqotda bo'lganmi? Menimcha viloyat hokimi bilan ham munosabat bo'lgan. Uni ham olib chiqqan o'sha nimaga, internetga. Ya'ni hokimiyat tomonidan hech qanaqa adovat bo'lmaganmi qizingizga nisbatan? Shu muammolarni yoritgani uchun yomon ko'rishmaganmi? Endi yomon ko'rishganda albatta yomon ko'rishadi, yaxshi ko'radimi? Ular pulni bergisi kelmagan. Aniqa. Keyin respublika vazirlar mahkamasi aralashgan, boshqasi aralashgan, u pulni yarmini to'lagan. Prezident aralashganmi, yo bosh vazirmi, kimdir aralashgan, pulni markazdan olib kelishgan, Toshkentdan olib kelishgan pulni. Tarqatishgan, uni televizorda ham aytdi. Pulni berishgan, yarim pulini berishgan. Qolganini berdimi yo'qmi, uni Xudo biladi. Tushunarli. Endi mana 3 yashar egizaklari bor ekan qizingizni. Ularning ahvoli qanaqa hozir? Qayerda ular? Ular Toshkentda kvartirada turamiz, o'sha yerda bog'chaga borishadi, temperaturasi chiqdi. Kechasimdan yig'lab chiqadi onam deb. Nima qilaylik? Bolalarning holidan biron kishi xabar oldimi? Bironta deylik o'sha, demak, mahallami, ijtimoiy xizmatlarmi, qanaqadir o'sha yashash joyi bo'yicha kimdir keldimi sizlarning holidan xabar so'rab? Hech kim xabar olmadi, kelmadi. Bog'chasidan biroq qiziqdimi bolalarning taqdiri bilan? Kecha bugun bormadi bolalar, hech kim kelmadi. Bog'chadan ham kelmadi. Telefon ham qilishmadimi? Telefon ham qilishmadi. Nafosat taqdiri bilan, bizga taqdirimiz bilan bu yerda hech kimning ishi yo'q.